Bugün bütün dünyada koronavirusga qarshi kurashda oldingi qatorda turib jang qilayotganlar bu hech shubhasiz shifokorlardir. O'zbekistonda ham karantin hududlari va virusga chalinganlar davolanayotgan kasalxonalarga jalb qilingan shifokorlar o'zlarining hayotini xavf ostiga qo'yib bo'lsa-da, tunu kun faoliyat olib borishmoqda. Ammo mana shu kabi zahmatkash shifokorlarning bugungi mashaqqatli mehnati fonida shu sharafli kasbga dog' tushirayotgan va hattoki karantin qoidalariga rioya etmayotgan ayrim tibbiyot xodimlari ham uchrab turibdi. Samarqandda karantin qoidalarini buzib, shaxsiy avtomashinasida stikersiz harakatlangan va bu ham yetmaganidek, vaziyatni nazorat qilishga mas'ul bo'lgan organlar xodimlari bilan janjallashgan shifokor sud qilindi va 15 sutkaga qamaldi. Nimaga xodimni urib qochasiz? Hurmatli fuqaro. Nima bo'ldi? Siz, ha? Qaydadingiz? Siz bo'yni qizarib ketgansiz. Nima yo'lasiz? Uni xotini yurgandirmoq uchun. Xotini yurgandirmi? Karantin majburiyatlarini unutib, o'z haq-huquqlarini talab qilayotgan bu fuqaro shifokorligini aytayapti, ammo uni tasdiqlovchi hujjatni ko'rsata olmadi. To'g'ri, bugun karantin davrida shifokorlarga imkoniyat berilgan, ammo bu ular barcha cheklovlardan mustasno degani emas. Men doktor odamman, men unaqa sharmadan boshqa. Nega qochasiz mashinani? Olib qo'lingiz. Hurmatli fuqaro meni qarang. Xodimlardan. Kimdan qochishman? Vazifasini bajaryapman. Maxsus ruxsatnomasiz shaxsiy avtomashinasida harakatlangan shifokor avvaliga sanitariya epidemiologiya xodimi bilan tortishgan bo'lsa, so'ngra tortishuvni ichki ishlar xodimlari bilan davom ettirdi. Shaxsiy avtotransport vositasida qandaydir dori-darmonga dastavka ko'rsatayotganini aytdi. Keyin opani chaqirdim, siz xodimi opamizni. Siz xodimiga opamizga hujjatlarni to'liq taqdim qildim. Opa bayonnoma rasmiylashtirayotganda opaga faol qarshilik ko'rsatdi haydovchimiz. Haydovchi inspektorga nisbatan qo'pol munosabatda haqoratli so'zlar ishlatyapti. Gaylarni ayta olmayman u so'zlarni. Men orqasidan bordim. Kelayman oldimga to'xtayin desam, men yoqalarimni yirtdi, mana bo'ynlarimni silib tashladi. Yo'l patrul xodimining fikrlarini tasdiqlaysiz? Fikrlarni tasdiqlayman. U kishi qo'pol qilib yaxshi muomalaga ko'nmadi. Mendagi qo'limda turgan registratsiya bo'lgan protokollarni qo'limdan yulib tortib oldi. Keyin u kishi nima qo'pollik qilyapsan dedi, u kishi bilan nima qilib ketdi? Yomon gaplar bilan. Humoyin Qodirovga o'xshagan, bugungi talablarni mensimaydigan haydovchilarni tez-tez uchratish mumkin. Ular epidemik vaziyatni ko'rib turgan bo'lsa-da, joriy etilayotgan qonun qoidalarini nazar pisand qilmagani uchun ham avtomobilida yo'lga chiqqan. O'zining vaqtini, asabini odamlar salomatligi uchun qayg'urayotgan xodimlar bilan tortishish, hatto janjallashishga sarflayapti. Hozirgi kunda harakatlanish taqiqlanishiga qaramasdan ushbu skuterni haydovchisi harakatlanib kelyapti. Sababsiz hamda to'xtatgandan keyin ham bo'ysunmasdan o'zi qochib ketyapti. Uni ko'ryapsiz haydovchi bo'ysunmasdan holat qilyapti. Ushbu skuter jarima maydonchasiga qo'yiladi, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib. Mana bu haydovchida maxsus stiker bor, ammo u Samarqand shahrida harakatlanish huquqini bermaydi. Hurmatli haydovchi, avtomashinaga bilmaysan, o'rnatilganini o'zingiz xabaringiz yo'q, ha? Men o'zim Samarqand viloyat Milliy gvardiya bojxona boshqarmasi, yo'l patrul, post patrul, sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlaridan iborat katta bir guruh bejiz 24 soat vaqtini nazoratga bag'ishlagani yo'q. Bejizga har bir mashina, har bir fuqaroni tekshiruvdan o'tkazib, dezinfeksiya qilmayapti. Bugun vaziyat jiddiy. Agar nazorat qo'ldan chiqsa, xavfli virus shahar bo'ylab tarqalishi, infeksiya son sanoqsiz fuqarolar sog'ligini xavfga solishi hech gap emas. Karantin qoidalari qat'iy, unga bo'ysunmaydiganlarga esa jazo muqarrar. Assalomu alaykum. Marhamat, o'tirib olasizlar. Pastdarg'om tuman ma'muriy sudi raisi Vahob Fayzullayev raisligida bugungi reytning ilk qoidabuzariga nisbatan sud bo'lib o'tdi. Sudda javobgar epidemiyaga qarshi kurash qoidalarini buzgan, ichki ishlar xodimiga qarshilik ko'rsatgan deb topildi. Humoyin Qodirov shifokor, farmatsevtika sohasida ishlasa-da hammaga o'rnak bo'lishni istamadi. Aksincha, karantin talablariga bo'ysunmadi. Bugungi vaziyatda 24 soat jamiyatning har bir a'zosi sog'ligi uchun tik oyoqda turib xizmat qilayotgan xodimga qo'l ko'tarishga hech kimning haqqi yo'q deydi sudya. 194-chi modda 1-sinf hamda 195-chi moddasi nazar tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan aybi topib, sud
Mazkur ishni ko'rib chiqib, huquqbuzarning ko'rsatuvini, guvohlarning ko'rsatuvini ishlab, shu hujjatlarni to'plangan dalillar asosida tahlil qilgan holda huquqbuzar mazkur holatni sodir etgan deb hisoblab, fuqaro karantin sharoitida atrofdagi fuqarolarning tinchligini buzib, karantin tartib qoidalariga bo'ysunmasdan, ichki ishlar xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmaslikka fuqarolarni da'vat qilganligi uchun ma'muriy sudning qarori bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Xalqimizning og'ir kunlarida epidemik vaziyatni yaxshilash yo'lidagi hamjihatlikka qo'shilishdan bosh tortganlarning hech biri jazosiz qolmaydi. Mana bugungi olib borilgan reyd tadbiri davomida 105 nafardan ortiq sababsiz harakatlangan avtomashinalar jarayon maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Shuni aytib o'tishimiz joizki, mana ko'rib turganingizdek, o'sha o'zi tarafidan yasab olingan har xil ruxsatnomalar va o'sha ish joyidan bergan o'zlari tomonidan yasab olingan ruxsatnomalar mumkin emas. Faqat davlat xizmatlari tomonidan berilgan ruxsatnoma, ya'ni stikerlar harakatlanish uchun mumkin. Ko'chaga chiqmang, avtomashinangiz karantin davri tugaguncha jarima maydonida qolishi mumkin. Reytlar hech kimni ayab o'tirmayapti. Karantin qoidalarini buzib yo'l harakati xavfsizligi xodimiga qarshilik ko'rsatgan haydovchiga tegishli avtomashina jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchiga esa 15 kun ichida o'z xatolarini anglab olishiga fursat topiladigan bo'ldi. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.